Ikkita bir hadik bor. Bemor bo'lsam, ajal bo'lsin, tutmasin. Yaratganim qodiri parvardigor, o'zga yurtda tanam qolib ketmasin. Quloq solgin o'zing ko'ngil zoriga, farzandlar yosh, ota onam qarigan. Ne sinov ber, roziman u bariga, o'zga yurtda tanam qolib ketmasin.